G'ishtlarni zo'ri, qalbimni ko'rdi. Bizni g'isht eng zo'ri, qolganlari qalbimiz sho'ri. Bizni g'isht qilas, olib ko'rsangiz bilasiz. Ana Abdulaziz aka. Keling. Qo'llab jo'ning. Qo'yib yuboring. Voy, akam qo'rqmay unaqa qilib. Ana eshiting. 1050 qildik. Hop. Odamlar oldimi? Молодец, Xursandmi? Hamma rahmat deb xursand bo'ldi. Yana bitta bang'illatib yuboraylikmi, aka? Bang'illatamiz. Bitta gapini, aka, bitta tushuning, aka. Shu obunachilar "Voy!" deb turib, layklarni bosib yuborsin. Bo'ling. Jo'ni Abbasiyni nomidan 1000 so'm qilib bersam bo'ladimi? Yo'q. 950 so'm qilib bersam 1000 so'm, bo'ladimi? 950 so'm kelmadi. Yana ozgina tushing. Maza qilsa, hali layk bosganda arziydiganmi, rozi bo'lib layk bos. 930 so'mdan vodiy bo'ylab доставка xizmatimiz, armada g'ishlari. Jo'ni Abbasiy nomidan esa 930 so'm. Bizni g'isht zo'ri, qalbimni ko'ri, kelaverasizlar.